Comfort Carvish'da Cin tarafından edilini Sukuytumen Kılıç işgereyonu Boşlam attık. O da halısı Aparatların içine kop koyduğumuzu Avtomobili içine Kadırdan Cigarımız anı avtomobiliydi. Şu biz anı yoklayıp Ozu kelip Bizdeki maşinasını tek hizmetten Oz kolları bile yuvup Sukuytumenlerini hem kıldırık etti attı. Voskları bile yuvulgen maşini O turuşunu korsuyla böyledi. Lekin xudo xolisi peni suquy tuman voz hammasi xudo xolisi sifatli ximiyali kesakli cho'tki qilib yuvib beramiz. Endi bu mashinani egasi bunaqa qilib yuvib bera olmaydi. O'zimiz xudo xolisi yuvib beramiz. Mashina qilib yuvishga harakat qilamiz. Hozir mana avtomobilning ichiga suquy tumanni apparati o'rnatilgan. Ko'pchiligi ma'lum bu apparat qanaqa ishlashi, nima qilinishi. Bubblegum hididan xudo xolisi hozir mashinaning ichiga haydab yuboramiz. Konditsionerlari yoqib turibdi. 20-minchi dimlaymiz. Undan keyin konditsioner radiatorlarigacha havo borib, polni salon tepa qismlari bilan cho'tki bo'ladi. Xudo xolisi eski hidlari yo'qolib, yaxshi, yoqimli hid o'rnashadi avtomobilga. Jarayoni xudo xolisi boshlanadi. Hozir bu uje ishlashga tayyor bo'lib turibdi. Bu yerdan pultdan boshqaramiz, pultdan havoni dimmi haydab olamiz. Uje o'zi salonda pechkani o'zi atrabotka qilib, abrabotka qilib, polni tarif etgan ichidan polni salonga haydab yuboradi. Hozir sekin jarayonni ko'rsatamiz. Mana deflektorlardan havo chiqish boshlandi. Bu uje xushbo'y havo, xushbo'y tutun cho'tki bo'ladi. Anaqani u ana mashalloh. Yop borish kerak deb otdim. Haydovchimiz o'zi pultdan yop bordilar. Mana avtomobilni laboyga havo chiqaradigan joylardan ham chiroyli qilib havoli chiqyapti. Toshkent Sergeli tumanida ko'pchilikning xabari bor, betonka tarafdan Sergeli avtoehtiyot qismlariga bitta dona yo'l bor, kiradigan yo'l. Braver's avtosaloni yetmasdan o'ng qo'lda Comfort Carvish avtomobilkasi ochilgan. Kesinglar xudo xolisi yoki Sergelida yashovchi akalar haydovchilar bexijolat kelaveringlar. Shu Sergelida yashab yurgan bolalar ishlatyapti bu mo'ykani. Cho'tki qilib qilib beramiz. Mashinani yuvilgan holati o'zi ham yaltirab turibdi. Beskontaktning mo'yki, beskontaktning mo'ykidan keyin ustiga voskli sepilib, cho'tki qilingan. Orqasida parda bor ekan, orqadagi dim ko'rinmayapti endi faqat. Barcha avtomobilni holatini yaxshilovchi yoki avtomobilni ichidagi hidlarni xushbo'y qilmoqchi bo'lgan haydovchilarni taklif qilamiz. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. Avtomobilingizning holatini yaxshilash uchun Comfort Tuning yaxshi tanlov bo'ladi inshaalloh.